Qashqadaryo hisob kitob nuqtai nazaridan respublikada Toshkentdan ham barqaror bo'lishi mumkin. Bironta viloyatda bunday imkoniyat yo'q. Namuna bo'lish kerak Qashqadaryo. Mana Qashqadaryodan mani niyatim bu. Bitta g'oya Qashqadaryomizni 10 karra yuqori qilish. Men Qashqadaryoni boshqacha yaxshi ko'rganim bu bag'ri keng, tanti, g'ururli elmi. Birinchi meni kim xursandchilik bilan qo'lladi? Hali beri Qashqadaryoga kelsam xuddi o'zimni birinchi uyimga kelgandek o'zimni his qilaman. Qayerda bo'lmasam baribir Qashqadaryolikni qayerda ko'rmasam baribir taniyman. Qiyofasi bo'ladimi, chehrasi bo'ladimi, yuzi, ko'zi bo'ladimi, qaddi-qomati bo'ladimi, lekin Qashqadaryolik o'ziga xos, o'ziga mos hissiyoti, kerak bo'lsa qarashi uni hech qanday so'z bilan tushuntirib bera olmaysan, lekin Qashqadaryolik shuning uchun Qashqadaryolik.